Hormatlı abituriyentler, mana şu modal fiilinin ikinci kısmını devam hakkında gəpləşəmiz. Ha, bu modal fiilinin bu kısmı hakkında köpçülük xəbər bulması mümkün. Çünkü testler geçişken paytda abituriyentler sorab qaladı. Aynen kaç kitabda verilgən, nima bu degen manada. Bu judayam nima desam ekan. Biraz qiyinroq, biraz osonroq desa ham bo'ladi, faqat buni tushunib olishga bog'liq, ya'ni bu yerda biz odatda modal fe'lning subjunctive mod, ya'ni verb stagmayli haqida gaplashamiz, chunki shu modal fe'li shunaqa bir fe'lakor modal fe'llardan biri hisoblanadi, chunki buni if-li gap tarkibida kelishlari ham bor. Shuning uchun buni tushuntirib o'tishga harakat qilaman, iloji bo'lsa qo'ldan kelguncha. Xo'p, demak, shu modal fe'li part 2, ya'ni ikkinchi qism, bu nima ekan? Demak, part 2 ikkinchi qismda birinchi kitobdan boshlaymiz. Mana bu kitob, mana bu Murphy, Raymond Murphy'ning English Grammar in Use degan kitobi, ya'ni bu 5-chi nashr. Bu boshqa nashrlarda ham bor, faqatgina bu 5-chi nashrda sal kengroq ma'lumot berib o'tilgan. Shunday ekan, bu yerda biroz yodlaydigan so'zlar bor. Misol uchun mana birinchi qoidasi, demak, agar sizda testingizda mana bu insist, demand, recommend, suggest degan so'zlar berilgan bo'lsa va undan keyin modal fe'l qo'yib so'ralsa, ushbu fe'llardan keyin iltimos shud modal fe'lni olinglar, mana turibdi. Demak, insist, demand, recommend, suggest, propose. Bu nimaligini yozib o'taman. Demak, buni qilamiz, birinchi subject plus qilamizda hozir xo'p, formulani tuzib olaylik, formula ko'rinishini. Formula ko'rinishi bo'lsa bizga aynan mana bu kerak bo'ladi. Demak, birinchisi insist. Insist. Xo'p, keyingi suggest. Suggest va bu yerga hisoblas ekan. Suggest, demak, demand deymiz. Xo'p, recommend deymiz. Keyin yana propose. Xo'p, mana bu 5-ta so'z bor, mana demand, recommend, suggest, propose. Ularni tarjimasi, demak, insist degani nastaivit na, ya'ni talab qilmoq degan ma'noni beradi. Bu qattiq turib talab qilmoq. Haligi ancha o'jallik qilib oyoq tirab tura oldi deydi, shu ma'noda beriladi. Demak, buni talab qilmoq deymiz. Suggest esa tarjimasini yozib ketaman bir yo'la. Taklif bildirmoq yoki taklif qilmoq degan ma'noni beradi. Taklif bildirdi degan ma'noda. Demand bu oddiygina talab qilmoq. Insistdan farqi shundaki, insist bu qattiq turib talab qilmoq deyiladi. Toki o'shani rozi bo'lmaguncha talab qilmoq, nastaivit degan ma'noni beradi. Recommend esa tavsiya qilmoq. Tavsiya qilmoq. Xo'p, propose degani bu ham taklif bildirmoq deyiladi. Xuddi suggestga o'xshab ketadi, taklif. Xo'p, bildirmoq deylik, taklif bildirmoq, taklif qilmoq. Mana bulardan keyin yana biz plus qo'yamizda, bundan keyin yana bir ega keladi. Ega keladi. Ana undan keyin biz shud modal fe'lni ishlatamiz, ya'ni bu yog'i nuqta nuqta fe'l birinchi shakli yoki ing yoki perfect bo'lishi mumkin. Keling, mayli fe'lni birinchi shakli yozib beray sod degan qilib, chunki bu bizga kerak bo'ladi. Nima uchun bunaqa qilganim? Shud deymizda fe'lning, demak, oddiygina birinchi shaklini ishlatamiz mana bu yerda. Xo'p, mana bu sizga kerak bo'lgan birinchi formula. Demak, ushbu fe'llardan keyin, mana bu insist, demand fe'llardan keyin bizga modal fe'l so'ralsa, iltimos qilaman sizlardan iloji boricha shud modal fe'lni olinglar. Chunki bu qonun qoida shunaqa. Hozir aytaman buni nima uchunligini. Ba'zan to'g'ri, misol uchun ushbu so'zlar ishlatilgan gapda shud modal fe'lining tarjimasi ham kerak degan tarjima chiqmasligi mumkin. Ustoz, tarjima chiqmayapti-ku degan ma'noda aytishlaring mumkin, lekin tarjima chiqmagan taqdirda ham uni ishlatish tavsiya qilinadi. Ishlatmasanglar esa bo'lmaydi. Mana misollarni ko'rib o'tamiz. Demak, I insisted that he should apologize. Demak, kelmadi, z qolib ketibdi. Ba'zan z ham ishlatilmasligi mumkin, lekin mayli z ni ham qo'yib o'tamiz. Xo'p. Z ni yozib qo'yaylik. Z ni yozib qo'yamiz. Mana tarjimaga qaraymiz. I insist that he should apologize. Demak, men talab qildim uni uzr so'rash kerakligini. Uni uzr so'rash kerakligini talab qildim. Mana bu yerda should kerak degan tarjima chiqyapti, to'g'rimi?
Doctors recommended, qarang, qaysi zamonda bo'lishdan qat'iy nazar, man institut o'tgan zamonda recommend hozirgi zamon, suggest hozirgi zamon, demand contingent turdi, farqi yo'q. Qaysi zamonda tursa ham shuni ishlatinglar. I insisted that, demak, ikkinchisi, doctors recommend that everyone should eat plenty of fruit. Demak, vrachlar tavsiya qilishadi, что har hamma iloji bor yetarlicha meva meva yeyish kerakligini tavsiya qilishadi. What do you suggest we should do? Demak, biz nima qilishimiz kerakligini tavsiya qilasiz. Taklif berasiz diye manada aytiladi. Hawking ise many people are demanding that something should be done about the problem. Ko'pchilik odamlar talab qilishyapti, nimadir qilinishi kerak ushbu muammo masalasida. Ushbu muammo yuzasidan nimadir qilinishi kerak deb talab qilyapti. Mana qora bilan berilgan va ulardan keyin shut modal fe'li. Ana endi mana bu yerda bunoq sifatlar ham bor mana. Mana bu sifatlardan keyin ham lozim shu dolilda mana bu sifatlar mana buni ham yozib beraman. Mana bu yerda ikkinchi qoida sifat should plus bu da subjectimiz ko'pincha it bilan ketadi bu. Ya'ni it misol uchun dan keyin to be ketadi. It was bo'lishi mumkin, it is bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Demak to be modal to be kurmach fe'lini ishlatamizda. Keyin sifatlar mana essential, vital buni mana bu ko'rinishda beraylik. Tushunish osonroq bo'ladi. Mana ko'rishda bersak osonroq bo'ladi. Mana essential, hop, vital, misol uchun important, important qani yana qaysi bor edi bizda? Necessary bor. Hop. Necessary bor. Ulardan keyin ham z ni qo'yamizda. Bu yerda plus demak z, yana plus, ana keyin ega subject keladi. Mana buni ko'chirib qo'ysak ham bo'ladi shundoqqina. Hop. Demak, copy va save qilamiz mana. Mana bu yana bitta formula. Bulardan ushbu, ularning hammasining tarjimasi bir xil. Ya'ni kerak, muhim degani. Kerak emas. It is essential that he should do something. It hammasi muhim, kerak degan ma'noni beradi. Mana misollarga qaraymiz endi. It is essential that everyone should be here on time. Bu juda muhim, hamma o'z vaqtida kelish kerakligi juda muhim. Tarjimada ham kerak degan tarjima chiqyapti. Xo'p, demak, bu quyidagi fe'llardan keyin va quyidagi sifatlardan keyin shu ishlatiladi. Ana endi asosiy narsaga o'tamiz. Xo'p. Bunda faqat kerak joyini tushuntiraman, faqat testda tushadigan tushuntiraman. Endi qarang. Buni yozib ko'rsatganim ma'qulroq. Demak, shunaqa subjunctive mood degan ibora bor. Subjunctive mood deydi, ya'ni bu o'zbek tilida buyruq, istak mayli degan ma'noni beradi. Ona tilda o'qiganda bizga xabar bor, buyruqdan mayli deydi, ya'ni bu degani nimanidir, misol uchun buyruq istak mayli tarjima qilsanglar, odatda nimanidir, demak, ham buyruq ham istak maylida biz gap so'raymiz. Mana gap nomidan ma'lum, ham buyruq ohangida so'raymiz. Shuni qilish kerak degan ma'noda. Yoki shuni xohlab so'raymiz, shuni qilsa yaxshi bo'ladi degan ma'noda. Xo'p, endi mana bu yuqoridagi fe'l va sifatlarni ko'ryapsiz, to'g'rimi? Fe'l va sifatlarni ko'ryapsiz. Ana endi mana bu formulada buyruq istak maylida shunaqa testlar keladi. Ko'pchilik aytadiki, ya bu umuman hech qaysi zamonga ham tushmayapti, shu narsa bo'lmayapti, to'g'ri. Shunaqa odat bor. Buyruq istak maylida mana shuni shunda ko'chirib qo'yamanda man boshqacha qilib, shuni formula o'zidan foydalanamiz. Qarang, e'tiborli bo'linglar ozgina. Buyruq istak maylida mana shu fe'llardan keyin xuddi shu ko'rinishda bo'ladi, faqatgina shut modal fe'li tushib qoladi. Va har qanday egadan keyin, har qanday egadan keyin fe'lni birinchi shakli keladi. Tushuntiraman. Demak, quyidagi fe'llardan so'ng, quyidagi fe'llardan so'ng, demak, fe'llardan so'ng har qanday egadan keyin, har qanday egadan keyin fe'lning xo'p, birinchi shakli, ya'ni infinitiv, demak, birinchi shakli ishlatiladi. Bu degani he mi, she mi, it mi, we mi, they mi, farqi yo'q. Fe'lning birinchi shakli ishlatiladi. Demak, mana bu degani shu tushib qoladi, bo'ldi. Hech qaysi zamonga tushlanmaydi. Fe'lga s ham qo'shilmaydi, o'tgan zamon ham qo'shilmaydi, faqatgina fe'lning birinchi shakli ishlatiladi. Yodingizdan chiqmasin. Bu bundan keyin bo'ladi. Mana fe'llardan keyin, mana misolga qaraylik. Mana misol ko'chirib beramanmi? Mana misol, I insisted that he apologized. Mana qarang, shu tushib qolgan mana. O'sha misolni yozib beraman. I insisted that he apologized. Qarang.
Mana bu yerda yuqorida shoot bor edi misolimizda, to'g'rimi? Mana bu bizga yuqorimizda shoot bor edi. Mana I see that he should apologize, to'g'rimi? Mana bu yerda ham xuddi shu misol mana. Xohlasangiz shoot qo'ysangiz ham bo'ladi, farqi yo'q mana. Faqatgina shootni o'zida tushib qolishi va mana bu loop haqqini egadan keyin fe'lni birinchi shakliga kelishi bu virusdek mayli deyiladi. Yana bu degani ko'pchilik misol uchun variant. Demak, o'sha ko'pchilik testlarda o odam o'ylashadiki, misol uchun mana shu apologize dan keyin he'dan keyin present simple s qo'shiladi deb o'ylaydi yoki apologize deb o'ylaydi, lekin he'dan keyin moddiy fe'l birinchi shakli kelaveradi. Misol uchun mana bir test tuzib ko'ramiz, keling. Misol uchun Thomas demanded, mana Thomas demanded yoki suggested deylik mana. Suggested that, that is that we mana nuqta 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 deymizda dinner together misol uchun together mana test turibdi. Keling mana shunaqa test. Hop, A javobdi. A javobdi. Keling mana hammayli tad beramiz. B javobdi. Keling mana misol uchun hop, to have beramiz. C javobdi esa oddiygina have do'zini beramiz. D javobda esa hop, keling mana have had degan narsani beramiz. Ko'pchilik o'ylashadiki, bu hop yoki xohlasangiz mana buniga mana will have beraylik, mana will have beraylik. Hop, endi muammo deydi. Chunki muammo tarafi shundayki, bular ko'pchilik holatlarda hozir hech qaysi qanaqa mavzuga tegishliligini yoki qaysi zamon kelishini taxmin qilib o'zlari yozuvni suggested turibdi, mana bitta head qo'yaman deb o'ylaydi. Yoki suggest o'zi turgan taqdirda will have qo'yaman deb o'yladi. Lekin bu suggested bo'ladimi, suggest bo'ladimi qaysi zamonda boshdan qat'iy nazar, bu subjective mood mana bu. Chunki suggest degan fe'l ishlatildimi? Demak, bu sizlardan subjective moodni tortyapti, so'rayapti bular. Shuning uchun ham biz to'g'ri javob qilib mana buni olamiz. To'g'ri javob C bo'ladi bu yerda. Chunki har qanday egadan keyin fe'llar birinchi shakli kelishi kerak. Chunki biz suggestga qarab mana shu ro'yxatdagi fe'llardan biri ishlatilsa, mana bu joyda, demak fe'lni birinchi shakli olamiz. Agar sizlarda misol uchun mana bunaqa variant bor mana. Keling mana A javobdi misol uchun should. Mana should emas, must. Must have. B javobdi misol uchun keling have to have. D javobda esa keling mana may have sorry bu C javob ekan. D javobda esa should have. Agar sizlarda javoblaringizda modal fe'llar berilgan bo'lsa, unda siz modal fe'llardan should'ni olishingiz kerak bo'ladi. Chunki yuqorida aytib o'tdim. Mana ushbu fe'llardan keyin demak should modal fe'l ishlatiladi. Demak yana qaytaraman, agar javoblaringizda modal fe'llar so'rasa should olasizlar, modal fe'l so'ramasa yoki fe'lni birinchi shakli aniq javoblar bo'lsa agar fe'lni birinchi shaklini olasizlar. Ana shunda to'g'ri javob mana bu bo'ladi. Kelishdikmi? Yaxshi. Xo'p, endi bu fe'llardan keyin endi mana bulardan keyin ham xuddi shu holatni biz takrorlaymiz. Bu ham subject moodga kiradi. Ya'ni xuddi mana shu holatda bu yerda ham biz should'ni olib tashlaymiz mana. Should'ni olib tashlaymiz. Demak, har qanday egadan keyin bularda ham fe'lni birinchi shakli ishlatiladi. Mana shu sifatlardan keyin ham. Yodingizda bo'lsin. Mana bu yerda misol bordi mana. It is essential that everyone be here on time. Ko'ryapsizmi? Mana xuddi mana bu gapda should'ni prosta olib tashlagan va fe'lni birinchi shakli, ya'ni fe'lni birinchi shakli bu be bo'ladi mana. That everyone should be. Ikkalasi ma'nosi bir xil. Should ishtirok etsa ham, etmasa ham bir xil. Ya'ni buyruq istak mayli degani odatda biz xohlaymiz. Misol uchun bu juda muhim, hamma o'z vaqtida bo'lishi. Bu biz istayapmiz, xohlayapmiz. I insisted that he apologize. Bu ko'proq buyruqqa o'xshayapti yoki bu ham istakka o'xshaydi. Men talab qilyapman uzr so'rashini. Yoki what do you suggest we do? Nima qilishni taklif qilyapsiz, deyapti bu yerda. Taklif qilyapsiz, deyapti. Bu yerda ham xuddi shunaqa fe'lni birinchi shakli mana. Do fe'lni birinchi shakli. Many people are demanding that something be done about the problem. Mana be shu tushib qolgan. Bu yerda ham fe'lni birinchi shakliga kiradi. Xo'p, demak, umid qilamanki buni eslab qoldinglar. Demak, mana shu quyidagi fe'llardan keyin modal fe'l so'rasa yoki should qo'yinglar. Agar mabodo boshqa narsa so'rasa, agar fe'lni birinchi shaklini qo'yib qo'ysanglar bo'ldi. Mana shu narsa subjective mood, ya'ni buyruq istak mayli deb ataladi. Xo'p, endi bizga qolganiga e'tibor bermanglar, shart emas. Chunki bu yerda boshqa narsalar ham bor. Shuning uchun ham e'tibor bersanglar chalqib ketishlaring mumkin bo'ladi. Xo'p, endi
Yana bir qoidasi bor. Mana bu sifatlarni ko'ryapsiz. Mana bu sifatlarni ko'ryapsiz. Xo'p. Ushbu sifatlardan keyin ham shu ishlatsak bo'ladi. Demak, yana bitta qoida. Bu endi subjekt mut emas bu. Bu oddiy qoida. Demak, quyidagi, misol uchun, bu yana bitta qoida bu. Subjekt mut emas. Quyidagi, demak, quyidagi sifatlardan so'ng biz should ne işletemiz. Eğer koydaki sıfatlardan gelin hem burada madaf ve koyuladıysa, ilacı bu sayger, şut koysayla yakşıra bolardı. Bu, cüdayam, muhum. Hab, demek bu yorda sabcik kılamız, plus ve bizge mana bu kere boladı yana. Hab. Şimdi ortası için çürüyemiz alsa koçirgen sıfatlarımı. Demek, paske, yana paske, bu sıfatlar ro'yxati biroz ko'proq. Biroz ko'proq hisoblanadi. Surprising va mana bunaqa holat bo'ladi. Va buni biroz kattalashtiramiz. Va bunga olamiz. Demak, ushbu sifatlardan keyin ham biz shut qo'ysak bo'ladi bemalol. Mana bu yerda misollari bor. Hop, formula tuzamiz endi plus z plus subject plus hamni ko'chirib olsak ham bo'ladi mana. Mana bu yozib qo'yamiz endi. Hop, strange degani g'ayritabiiy, degani odd degani g'ayritabiiy, funny kulgili, kelimalar yozib beraman tarjimalarini ham qiyin bo'lmasin. Chunki ayrim dangasalar uchun, demak, hop. Hop, g'ayri tabiiy deyiladi. Odam xuddi shunaqa g'ayri tabiiy yoki g'alati deyish mumkin. G'ayri tabiiy yoki g'alati deyishingiz mumkin. Funny degan demak kulgili. Typical degan odatiy, tipichniy deydi. Odatiy. Natural degani tabiiy. Demak tabiiy. Interesting bilasizlar bu qiziqarli degani. Demak qiziqarli. Surprise degani ajablangan degani. Ajablangan deyiladi. Surprising esa ajablanarli deyiladi. Ya'ni hayron qoldirarli, ajablanarli. Xo'p. Ajablanarli degan ma'noda beriladi. Xo'p, ushbu sifatlardan keyin ham shut modal fe'lini ishlatsanglar maqsadga muvofiq bo'lardi. Mana misollarni ko'rib chiqamiz endi. Mana misol uchun it is strange that he should be late. He is usually on time. Mana bu yerda shu degan tarjima chiqmasligi mumkin. Mana bu g'alati yoki g'aritabiy shu uni kech qolishi. Uni kech qolishi kerakligi degan kerak degan tarjima chiqish shart emas. Uni kech qolishi g'alati. U odatda o'z vaqtida keladi. He is usually on time. I was surprised that he should say such a thing. Man juda ham ajablandim. U bunaqa gapni aytishidan ajablandim. Yo'lda esa kerak degan narsa ma'no chiqmaydi. Xo'p, umid qilaman buni ham eslab qoldinglar. Ana endi shu yerda bir salgina bemaza qilig'i bor. Men bir payt abituriyent bo'lib yurgan paytlarimda mana shu savolga biroz qiynalganman, chunki javoblarda ifli gap tarkibida shunaqa javob variantlari bordi, birortasi to'g'ri kelmasdi. Shu javob variantda bordi, lekin men bu qoidani bilmaganim uchun bir paytlar buni ham noto'g'ri javob qilib olganman. Buni bilganimdan keyin esa mana shu javob bo'lar ekan deganman. Demak, ifdan keyin bu shutni kelishi deyiladi mana. Ifdan keyin shutni kelishi deyiladi. Bu yog'isi future simple'da bo'ladi. Bu shut haligi ifli gaplarda bu yana bitta keyingi qoidasi, demak, ifli gap tarkibida kelishi. Demak, ifdan keyin subject plus should deymiz plus verb one. Verbga qo'yamizda yana subject plus bu yerda future simple keladi, ya'ni will shall keladi. Mana misol uchun keling will deylik, yana fe'lni birinchi shakli future simple. Bu oddiy ifli gap bilan bir xil. Ya'ni mana buni o'rinda present simple kelsa ham shuni olib tashlasangiz ham bo'ladi. Farqi yo'q. Lekin bu yerda ma'no biroz sal boshqacharoq bo'ladi. Bu ifli gapni first conditional, ya'ni birinchi condition, birinchi shart ergash gapni birinchi formulasi deyiladi va shutni biroz yana shu yerda aralashgan holati kerak
ishlatiladi. Mana qarang tarjimada unaqa. We have no jobs at present, but if the situation should change, we will contact you. Bizda jani momentda hech qanaqa ishimiz yo'q. Agar deyapti, bizda siz uchun ish yo'q demoqchi. Agar vaziyat o'zgarib qolsa deyapti, biz sizga xabar beramiz deyapti. Ko'rasizmi, bu yerda shudni olib tashlab o'rniga present simple changes qo'ysanglar ham bo'ladi. Lekin shu ishlatish maqsadi shundaki, agar shu ishlatsangiz mana yozib qo'yibdi. We should speaker feels that he the possibility is smaller. Agar shu ishlatilsa, demak, ish bo'lib qolish, vaziyatni o'zgarib qolish ehtimoli juda ham kam degani. Ya'ni biror narsaga kam uveren, mana bu kam ishonchimiz hosil komil bo'lgan paytlarda shu ishlatsak bo'ladi. Ya'ni if I should see Tom, mana misol uchun qarang, misol yozib beraman. If I should see Tom, and if I should see Tom, hope I will, misol uchun, inform you. Agar Tomni ko'rib qoladigan bo'lsam, sizga xabar beraman, deyapti. Bitta shudni olib tashlasangiz ham bo'ladi. Lekin shudni qo'yishdan maqsad ishonchim unchalik komil emas Tomni ko'rishimga. Uni ehtimoli juda ham kam degan ma'noni beradi. Bu yana bitta qoidasi. Xo'p, endi qoidalarni keling shu yerda raqamlab chiqarlik iloji bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Demak, mana shu yerning ikkinchisi birinchi qoidasi bu. Birinchi qoidasi. Xo'p, birinchi qoida deymiz. Mana buni keling ikkinchi qoida deb ataylik. Ikkinchi qoidasi. Xo'p, subjunctive mood ketyapti. Bu endi alohida bir mavzu bo'lgandan keyin buni mana uchinchi qoida deymiz. Va mana bu esa bizda 4-qoida bo'lib qoladi. 4-qoida bo'lib qoladi. 4-qoida va mana bu 5-qoida hisoblanadi endi. Va mana bu esa o'z-o'zidan 6-qoida deb olamiz buni. Demak, menimcha tushunarli bo'ldi. Xo'p, demak, if da shootni ishlatilishi, agar shunaqa javob variantida mana shunaqa variant bo'lsa, bu ham to'g'ri hisoblanadi. Faqat first conditionalda buni yana bir man if conditionni aytib o'taman. Iloji bo'lsa agar. Xo'p, keyin mana bu narsa bor. Bu narsani men keyin aytib o'taman, lekin men bu inversion deyiladi. Inversion degani ifni tushib qolishi. If tushib qoladi, lekin tarjima bir xil mana. If the situation should change, we will contact you. Bu ham xuddi o'sha gap, faqatgina if tushib qolib, should egadan oldinga o'tadi, xolos mana. Should the situation change, we will contact you. Tarjimasi bir xil, agar vaziyat o'zgarib qolsa, bu yerda shouldning tarjimasi chiqmaydi bu gaplarda, ya'ni kerak degan ma'no chiqmaydi bu yerda. Should prosta haliga ko'rgazmaga turadi, xolos. Vaziyat o'zgarib qoladigan bo'lsa, biz sizga xabar beramiz deyiladi. Mana asl ko'rinishi ham bunaqa bo'ladi mana. Present simple da if the situation changes bo'ladi. If situation changes, we will contact you degan ma'noda beriladigan narsa bu. Xo'p, demak, bu bir qoidasi edi, endi oxirgi qoidasidan biri. You can use I should, I shouldn't, demak, to give advice. Maslahat berishda ishlatamiz, to'g'rimi? Shall I leave now? No, I shouldn't wait a bit. Ketsak maylimi? Ketsak bo'ladimi? Yo'q, biroz kutib turishimiz kerak. Kutib turishim kerak deb maslahat berilyapti. Men maslahat beraman, sani biroz kutib turishing degan ma'noda. Buni bu qoidani bildik. Yuqorida bildik. Xo'p, mana bu qoidani keling, mayli men aytmay shart emas buni ishlatmanglar mayli, chunki bu test variantda kelmagan. Kelgan bo'lsa ham bu grammatika abituriyent testida kelmagan. Shart emas buni ishlatmanglar mayli, turib tursin. Hozircha faqat mana shularni o'zingiz bilsanglar bo'ldi. Agar mana bu test variantda ko'rib qolgan bo'lsa, buni ham aytib o'taman, lekin hozircha shart emas. O'qishlaring ham shart emas. Bo'lmasam chalg'ib ketib qolasizlar. Ifli gapda biroz chalg'itadigan narsa hisoblanadi bu ham. Hozircha shart emas deymiz. Demak, bu shutni ikkinchi video darsdagi. Menimcha umid qilamanki, ancha-muncha narsa o'rgandinglar bu mavzulardan. Demak, mana bularni abzatni yozib ko'chirishlaring shart bo'ladi. E'tiborlaring uchun rahmat.